Rüstembek oğlan. Seni şaşırın çakırışımlı sababı ben bir narsanı oylayıp kaldım. Mana ülken Abdurrahman oğul farzat kormadı. İkide kızı var Huda bergen. Eğer onlarını uzatıp yuvarsa bu hoğlumuz huğurla kalırdı bana. Çünkü oylanıp bir fikirge geldim. Sayit bilen Leyla'nı başını kavuştursak, uyumuz çırağını oğul Nabirem yakardı. Çünkü ikkilerini aldıydan ödeydi geldim. Yaxşıdır. Şu fikrimge nima deysan bala, razımsan? Siz nima deysiz şu dedi. Rahmat, barakalla. Sen Cebdi Rahman, razımsan? Barakalla. Razı bulgen ilerge rahmat. İkelen huda buliler, ahal buliler. Yaşlar koşa karıp vali cüvali bulsa. Allah'a kutlar. Barakallah. Huda kalırsa. Fatima, menimcha uyga qaytadigan vaqt ham bo'lib qoldi. Davra esa mana mushlashuvga ham aylanib ketdi. Yuring, uyga ketdik. Ahmoqlar. O'zi bu jo'ja xorozlarin janjali nimadan chiqdi? So'ramang aka. O'zingiz aytdingiz-ku, jo'ja xorozlar deb. Janjali ham shu. Ketdik bo'lmasa uyga. Bo'pti. Yur. Hey, undan ko'ra bir mush ur. Uraymi? Sıkılma. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi, do'stim.
O'zing bilasan, Zuhra Ahaddan boshqasini demaydi. Bu kunda Ravshan ku. Hey. Zuhra doyi Ahad bilan janjallashib yuradi. Qizlar o'zi shunaqa-ku. Nafrati ularni muhabbati ekanligini o'zi ham tushunmaydi. Zuhra hatto mendan nafratlanmaydi. Seni holingni tushunaman. Tushunmaysan. Agar men nafratlansam nafratim muhabbat bo'lmaydi. Shu ham adolatdanmi? Qachon qarasang o'sha Ahad Zuhraning atrofida parvona bo'lgani bo'lgan. Bo'ldi qal endi. İçim küp gidiyordu. Ma, men yemiz qaymog'imni ye. Zora ichingni kuygani qolsa. Sekinroq. Tomog'ing og'rib qoladi, bunaqada Farida. Baribir ichim kuyib ketyapti. Deydi. Yoqmadi shekil. Laylo. Laylo. Bolla uzra. Mayli, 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 bemalol. Yaxshimisiz? Salom. Tasodifga qarang. Sizni bu yerda uchrataman deb hech ham o'ylamagandim. Men Men mana shu institutda o'qiyman. Toshkent tibbiyot akademiyasida o'qiysizmi? Ha. Qanday yaxshi. Bilasizmi? Bu yerda o'qish meni orzuyim. Yo'g'i. Sizga chin dildan omad tilayman. Rahmat. Kuzatib qo'yaman sizni. Biz Toshkentga yaqinda ko'chib kelganmiz. Men esa o'qishni Samarqand tibbiyot institutidan bu yerga ko'chirganman. Ha. Shuning uchun sizni Fatima va Zuhranikida avval ko'rmagan ekanman. O'quv kursiga har kuni mana shu yerdan qatnaysizmi? Men ham sizni hech bir yerda ko'rmagan ekanman. Ko'rsangiz ham payqamagansiz. Yo'q. Chunki bitiruv kunigacha bir-birimizni tanimasdik. Ha. Telefon izlemiyordu. Memurlar cevap veriyor mu? Alo. Alo. Alayla. Assalamu alaikum Saytaki. Aleyküm assalam. Dersin tügedi mi? Derslerim. Derslerim tügedi. Hazır kayırdısın. Hazır kayırdım ben. Uyge yakınlaşıp kaldım. Ne mi? Ameli maşgulatların yem tügedi mi? Maşgulatlarım vahli tügedi. O'zim boraman. Ha, mayli, tezroq bor. Xo'p. Ehtiyot bo'l. Xo'p.
O'zim ham bilmayman. Nimani? Nima uchun yolg'on gapirdim? Bu jur'atingiz yaxshilikka deb o'ylayman. Sizga bir savol bersam maylimi? Shu amakivachangiz sizni nazoratga olinadimi? Dugonalaringiz ham aytgandi. Nima uchun? Leylo. Sizni uyingizga kuzatib qo'ysam rozimisiz? Amaki, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerga ketdingiz? Chilonzorga tashlab qo'ya olasizmi? O'tiring. Keling. Har gal akademiyan yonidan o'tganimda talaba bo'lib darsdan chiqayotganimni orzu qilaman. Yaxshi niyat bilan boshlar. Karim aka. Ho. Olib qo'yganingiz uchun rahmat. Iye. Haliga har uyingizgacha yetib kelmadik shekilli. Lekin bu yog'iga o'zim bora qolay. Leylo, sizni eshigingiz oldigacha kuzatib qo'ymasam, o'zimni xotirjam his qila olmayman. Yuravering. Yo'q. Ha? Uzr. Meni tushuning. Iltimos. Men sizdan uzr so'rayman. Sizni tushundim. Lekin men o'zimni hech ham bugungidek his qilmaganman. Negaligini ham tushuna olmayapman. Bu yerga yetib kelgunimcha vaqt tushunchalar tez o'tib ketdi-ki, bu yo'l hech ham tugamasligini xohlardim. Biroq Nasiba? Voy, Nasiba chaqirishyapti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Leylo, qayerdami? Chaqir bor. Opam yo'q edilar. Bu vaqt uyda bo'lish kerakmidi? Bilmadim. Mayli, omon bo'l. Ha, bo'pti. Qizlar, boshdan boshlaylik. Bugun qo'shimcha amaliyotga bormadim. Nima uchun ekanligini bilasizmi? Yo'q. Sizni ko'rmay qolaman deb qo'rqdim. Nega jilmayasiz? Chunki men ham mashg'ulotlarimdan vaqtliroq chiqqandim. Nima uchun? Bolaligimda keksalar menga qassob bo'lasan deyishardi.
Çünkü uyga qassob keldi deguncha men qalam, daftarlarim bilan uni yonida hozir bo'lardim. Albatta, qassob o'z ishini bajarardi. Men esa so'yilgan hayvonlarning ichki a'zolarini rasmini chizish, joylashgan o'rnini o'rganish bilan ovora bo'lardim. Chunki siz qassoblik emas, shifokorlikka qiziqqansiz. Ana, buni siz payqadingiz. Laylo. Laylo, bilasizmi? Aytishlaricha yigit va qiz kun bo'yi gaplashsa ham bir-birlaridan zerikishmas ekan. Nima gapligini bilasizmi? Chunki ular faqat o'zlari haqida gaplashishar ekan. Siz ham endi o'zingiz haqingizda gapirib bering. Eshitishni juda ham xohlayman. Nima de? Shifokor bo'lishni kichkinaligimdan orzu qilganman. Buni o'ziga yarasha sabablari bor. Bobomni juda ham yaxshi ko'rardim. Ular og'ir betob bo'lib qoldilar. Sog'ayib ketmadilar. Keyin olamdan o'tdilar. Agar kasal bo'lmay sog' yurganlarida o'sha vasiyatni qilmagan bo'lardilar. Nima, sizni xafa qilib qo'ydimmi? Yo'q. Sizni bugun ham kuzatib qo'ysam bo'ladimi? Ketdik. Ko'z yosh bilan shaxtal qadamlar tashlab, bizni tutib ketganingizdan keyin endi bu meni yaqinizga yo'latmasangiz kerak deb o'ylab qoldim. To'g'risida qo'rqib ketdim. O'zman bilaman o'ylamasdan gapirib qo'yish odatim borligini. Shuning uchun ma'zur tuting. Laylo, xafa bo'lmang. Bu safar sizni uyingizgacha kuzatib qo'yaman. Nega? Hazil. O'zingiz xohlagandek sizni uyingizgacha kuzatib qo'ya olmayman deyapman. Faqat sizga bir gapni aytishim shart. Qanaqa gap? Laylo. Siz meni qalbimni egalladingiz. Menimcha baxt shu bo'lsa kerak. Sizchi? Tuyg'ularingiz haqida menga qachon aytasiz? Hayır. Görüşmeyeceğim. Shoshilma. Tekstini qilib yozgin bo'lim. Xo'p. Voy, opam keldilar. Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Yaxshiman. Assalomu alaykum, aja. Va alaykum assalom. Meni saytga kelib qo'ydilar. Ha, o'zlari ko'chani boshda qoldilar. Shunga o'zim sekin bilaman, bo'lim. Lekin sendan buni so'rayotganim yo'q. Har doim kech qolganingda sayt javob keladi-ku. Qizim yaxshi keldingmi? Ha, yaxshi. Xonamda bo'laman. Yoz.
Şaşırma bolam, sekin yaz. Men bir narsani o'ylab qoldim. Mana ukang Abdurahmon o'g'il farzand ko'rmadi. Ikkita qizi bor, Xudo bergan. Agar ularni uzatib yuborsa, bu holimiz o'ylab qoladi bolam. Shunga o'ylanib bir fikrga keldim. Sayit bilan Layloni boshini qovushtirsak, uyimiz chirog'ini o'g'il Nabiram yoqardi. Shunga ikkalangni oldingdan o'tay degandim. Xo'p, yaxshi. Shu fikrimga nima deysan, bolam? Rozimisan? Siz nima deysiz, shu dedi. Rahmat. Mana dadasi qatiq olib keldim. Ichib oling. O'sha yerga qo'yib qo'y keyincha. Tinchlikmi? Kayfiyatingiz yo'q o'xshaydi. Biror gap bo'ldimi? Otamni vasiyat esim ichdi. Say jonimga manaman degan kaza kazolarni qizlari munosib. Shunday toparman tutorman o'g'limni kimlar kuyov qilishni istamaydi. Biroq Laylo ham yomon nomzod emas. Uni ustiga o'g'lingizni ko'zi g'irillab turibdi. İltimos ortiqcha gapni yig'ishtir. Ha, xo'p. Shu vaqt kelmadimi kendi demoqchiydim. Men ham shuni aytyapman-da. O'g'lingiz iloji bo'lsa shu bugunoq olib kelsa. Kuni bo'yi parvonaligini ko'rmayapsizmi? Unda vasiyatni bekorga esamapman. Qani qatiqni ol. Ichib ola qaray. Mana. Olay. Leyla. Siz meni qalbimni egalladingiz. Menimcha baxt shu bo'lsa kerak. Sizchi? Tuyg'ularingiz haqida menga qachon aytasiz? Hay. Chiqarkansiz. Ovqat? Hmm? Ovqat yegim kelmayapti. Nimagadir qornim och bo'lsa ham, ochlikni sezmayapman. Qachon tong otadi? Tushunarsiz gaplar gapiryapsiz, opa. To'g'ri. Bugun o'zimni o'zim tushunmayapman. Bir vaqtga chiqarkansiz. Xo'p. Hmm.
Eh Xudoyim, ey. Qayerlarda yuribdi bu bola? Buni odat yo'q deb hech qanaqa. Keldingmi bolam? Keldim. Qayerlarda yuribsan? Namuncha kech qolib ketding. Voy bu, bugun olishdagi shirinlik ekanmiz-da. Xudo xohlasa. Jon bolam, savolimga javob ber. Buncha kech qoladigan odating yo'q, deku qayerda yuribsan? O'zim ayjonam. Sizga aytsam, bugun men hayot juda ham go'zalligini his qildim. İlk bor shirin orzularga berildim. Hayot bo'pti. Men xonamga ketdim hocam. Mayli. Biz baxtli bo'lamiz. Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa, uchrasharmidik. Bo'lamni qarashi o'tli. Sevib qolganga o'xshaydi. Mayli. Baxtli bo'lsin. To'g'risini aytsam, bu yerdaligimizdan xijolat tortyapman. Nimaga xijolat bo'lasiz? Albatta, tibbiyot institutini talabasi bo'laman degan niyat yuribsiz. To'g'ri topdimmi? Ha, lekin... Lekin pekini yo'q. O'zingizni erkin his qiling. To'g'risi, bugun ham yo'lingizni atayin poyladim. Sizga kechinmalarim haqida tez-tez gapirishni xohlayapman. Gapirmasam bo'lmaydi. To'g'risi, juda ham shoshayapman. Nega dura aytmasam, siz olisab ketadigandek tuyulyapsiz. Iltimos, meni jim eshiting bo'lmasa, fikrlarim tarqalib ketadi. Chunki ko'zlaringiz hayolimni oladi. Bugunga qadar kunlarim qanday o'tganini bilmayman. Sizni uchratgan paytimdan beri hayotim mazmundor. Men baxtliman. Yolg'izlik. Hayotimga hukmron bo'lgan yolg'izlik endi esa yo'q. Uzr, aslida men bunaqa gapdon emasman. Sizni oldingizda so'zamoq bo'lib ketaman. Go'yo sizni anchadan beri taniydigandekman. Buning uchun yaratganga shukr deyman. Menga duch kelganingiz uchun, borligingiz uchun rahmat deyman sizga, Layla. Nimaga siz hech nima demaysiz? Gapiring, Layla. Men bilmayman. Doim hozirgidek bo'ling. Kayfiyatingiz mana shunday bo'lsin. Ha, negadir bitiruv kunida g'amgin edingiz. Juda g'amgin edingiz. Raqsga ham tushmadingiz. Nimaga yuz ko'zingizda g'amginlik bor? Bunga sabab nima? Yo'q. Uyingizda qandaydir kelishmovchiliklar bo'lyaptimi? Karim aka, gaplaringiz men uchun qadrli. Lekin men borishim kerak. Uzr. Laylo. Laylo. Haliga. Otir mashina. Nega buncha kech qolding? Men Toshmayda sayr qildim. Kim bilan?
bir o'zim. Nimaga qo'ng'iroq qilmading? Uyga bir o'zim borishni xohladim. Haliga kechiring. Men bunday bo'lishini kutmagandim. Endi faqat o'zim olib ketaman. Darslaring tugashi bilan darrov qo'ng'iroq qilasan. Endi har kuni shunday bo'ladi, tushundingmi? Bilasan. Negadir seni tez-tez ko'rib turmasam bo'lmaydi. Sen esa mendan qochma. Umuman cho'chima. Aslida seni juda ham yaxshi ko'raman. Ko'kcha odamlaringmi? Ha. Xush kelibsiz amaki. Xush vaqt bo'l qizim. Xush kelibsiz kenay. Oling aka. Xush vaqt bo'l. Qani, choyni qo'y. Yonimga kel. Aha. Mana. Mana. Qutlug' bo'lsin qizim. Ilohim baxtli bo'lgin. Men o'qishga tayyorlanishim kerak edi. Men o'qimoqchiman. Ha, mayli. Mayli, birorta kollejga topshirarsan. Bizlar esa ha demay, to'yni tezlashtiramiz, ha dadasi. Oqlikni olib qo'yarsiz, ovsin. Har yoshda tushunmaydi oqlikni nimaligini. Hammayli qiz bolani nozi bo'ladi. Oldingizga zarda qilgandek tashlab ketdi. Dadasi? Ha, endi biz turaylik kelin. Layloni o'zingiz ko'ndirasiz. Aftidan norozi ko'rinadi. Kuyov qutlug' bo'lsin, ovsin. Qiliq. Menga kelin qutlug' bo'lsin, demaysizmi? Muborak bo'lsin. Muborak. Muborak, muborak. Chehrangizni oching, ovsin. Mana ko'rasiz. Hali Laylo bir ham chiroyli kelin bo'lsin-ki, dugonalaringiz qizingizda baxtini ko'rib havas qilishsin. Shunday yayrab ketasiz. Qani ilohomin. Yoshlarimiz qo'shgani bilan qo'sha qarasin. Allohu akbar. O'tirsanglar bo'lar, o'qib ketgandi. Mayli, rahmat. Endi bosh navbat sizlarga. Yaxshi boringlar. Yaxshi boringlar. Xo'p, salomat boringlar. Onasi. Qizingni endi tibbiyot kollejiga hujjat topshirishga ko'ndir. Keyin ayt. Taqdirga ko'nsin. Akamning oilasi o'ziga to'q yashaydi. Xohlaganini yeydi, xohlaganini kiyadi. Qolaversa Said ham uni yaxshi ko'radi. Bor, kirib gaplash. Xo'p. Men o'qiyman. Toshmayda o'qiyman. Turmushga chiqmayman. O'zingni qo'lga ol, bolam. Nima uchun ko'nasiz, ha? Nimaga mendan so'ramadinglar? Men rozi emasman.
Men o'qimoqchiman. Jum. Men rozi emasman. Men hali o'qimoqchiman, tushundingizmi? Erga tegmoqchi emasman. Iltimos tegmang. Tegmang. Jum. Boshqa yo'li yo'q.